O'rtog'im bilanman ko'chada. Ya o'rtog'im bilanman ko'chada deyapman, tushunyapsanmi? Xohlagan paytim kiraman uyga, xo'jayinchilik qilma menga. Ey! Hozir o'rtoq, uzr. Malol kelmasa shuni pastga tushib tur, xotinim bilan gaplashib olay, birov oldirib, buni ham behurmat qilmay, iltimos. Sekinroq gapir. Tush, tushib tur. Voy блядь, ana дух. Voy, bu xotindan qo'rqmas ekan u, a? Voy, men buni choyxonalarga xotindan qo'rqib bormaydi desam, bu borar ekan, boshqa kuruklarga borar ekanda bu, a? Voy, блядь, молодец, мужик. Voy. Bos. Baqirdimmi men sizga? Qachon baqirdim? Isbotlang. Isbotingiz bormi? Isbotingiz bormi? Men boraman. Ana lattani men yo'qotib olaymi? Ana o'rtog'imni, ha, yo'qotib olaymi? Boraman o'sha uyga. Men biror marta siz chaqirganda bormagan paytim bo'lganmi? Ayting o'zingiz menga, ayting onajonisi. Iya.